Hammaga assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bizni katta kanalni man bilmay o'chirib yubordim. Hammaga har kuni tekin kupon berib turgan edim. Kanalni bilmasdan o'chirib yubordim. Boshqatdan Taxmin Uz kanalini ochdim. Bemalol hozir Taxmin Uz deb qidirib YouTube'dan. YouTube profilimizda pastiga qo'yib qo'yganman ссылка ni. Ссылка ni ustiga bosib kiraverasizlar. Birinchi navbatda bugundan boshlaydi bu kanal ishini. Sizlarga kuniga man o'zim kupon berib turaman. O'taydigan, man o'zim har kuni ishlayman. Kam-kam summa bo'lsa ham ko'tarib beraman счёт inglarni. Bemalol men bilan ishlasanglar. Endi minus bo'lib turadi, orada minus bo'ladi. Так, past ko'rsatmayapti. Men sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Minus bo'ladi, lekin katta minusga kirib ketmaymiz. Bemalol счёт inglarni ko'tarsanglar bo'ladi. O'zim yordam beraman счёт inglarni ko'tarishga. Katta minus bo'lmaydi, lekin bizda hammasi ishonchli, 100% kuponlar tayyorlab beraman. Bugungi kuponimiz ko'rib chiqamiz. Real Oviedo Espanyol. Asosiy o'yin 2 bo'lshi olganman. Ikkitadan ko'p gol bo'ladi. Ikkinchisi Gamover 96 Schalke 04. Ikkala taymda gol. Bu degani birinchi taymda qaysi bir jamoa ursa, ikkinchi taym ham qaysi bir, farqi yo'q, durang bo'ladimi, nima bo'ladi, qizig'i yo'q. Ikkala taymda gol bo'lsa bo'ldi. Keyin Fransiya ikkinchi divizion. Po degan jamoa bilan Fot 38. Ikkalasiga общий burchakdan 8.5 tadan ko'p oldim. Bularda burchak zarbasi juda ko'p bo'ladi. Hammanglarga va'da beraman. Chiroyli kuponlar qilib beraman. Chiroyli o'tadigan 100%. Bemalol hoziroq Telegram kanalimizga o'tamiz. Telegram kanalimiz shu YouTube profilimiz tagida bo'ladi. Hoziroq obuna bo'lib, men YouTube'dan keldim deb yozib qo'yasizlar. Kuponlarni olasizlar. Hoziroq YouTube'ga kiramiz. YouTube'ga kirib, obuna bo'lib, Telegram kanalimizga o'tib olamiz. Telegram kanalimiz ko'rsatdim. Hozir ish faoliyatini boshlaydi. 44 ta odami bor. Kuzatamiz. Bu yangi kanal, eski kanalimizni o'chirib yubordim. 2000 ta bor ekan. Men bilmay o'chirib qo'yibman uni. Hozirdan boshlaymiz faoliyatni. Bemalol o'tib, kuponlarni olib, ishonchli kuponlarni olamiz. Kimda kim minusda yurgan bo'lsa, yutqazishdan charchagan bo'lsa, mana o'zimga yozinglar, bo'ldi. Men sizlarni plyusga olib chiqaman.